Yamal, o Yamal. Yamal, Yamal, Yamal. Nimaga eshigimni tagida baqiryapsanlar? Xolajon, bugun Real Madrid bilan o'yinimiz bor edi. O'shanga Yamalni chaqirib bering, borib o'ynab kelaylik. Voy Pedrijon bolam, voy Gavijon bolam. Voy Rafinya, sochlaringdan o'rgili, qalaysan? Ha, hayvon, haliyam nos chekyapsanmi? Ertaga maktab bor, to'pinglarni tepib bo'lib, voqliroq kelib uxlanglar. Yamaljon bolam, chiq, o'rtoqlaring ketdi. Bugun Realda ambulatoriyaga admin qilaman. Eshitaning ko'tar. Todika la liga, la mappa. Mambo. Choppa. Mana shu 30 dan o'tsang o'ldiraman. O'ldiraman. Mana shu 30 dan o'tsang xat kelaverib jonimga tegdi, men qachon ko'karaman? Hey! Yema o'sha do'kani. A pissa shu o'lgur ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdik. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindimda, ne stressga chiqib qolibman. Ne mashina dish, ban pishdi mashina. San bola yomon zarar ko'randa bossan de. Boshina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman de. Hey! Bolxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga hali ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kim u? Пожарный dan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Yo'qol. Tushuntirish xati yozib.